Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Mana bizaga Accesswaydan ikki xil mini набор kelgan. Hozir sizlarga ochib ko'rsataman. Mana. Bittasi bunaqa, bunisida mana yuz tozalaydigani bor, keyin toneri bor, keyin ampulasi, keyin serum kremi bor. И mana bunisi. Yana bittasi bor. Bu mana uchtali набор i bu. Ochilishi qiyin bo'ldi. Mana. Mana bu yerda faqat uchta. Mana birinchisi toneri, ikkinchisi serum kremi va oxirgisi o'sha mashhur kremi. Mana. Buni ishlatib ko'rganinglardan keyin agar результат ini sezsanglar, katta variantini ham заказ qilsanglar bo'ladi. Bu mini набор проба ga ishlatib ko'rsanglar yaxshi.